Yo hammaga salom do'stlar, sizlar bilan men Gemruzebi. Mana bugungi videomizda Become a Brainrot ikkinchi qismini olamiz do'stlar. Do'stlar, bizning maqsadimiz esa mana meni bazam va bu bazani kuchaytirib tepagacha olib kelib, bu yerni ichlarini strawberryni va 6-7 narsalar bilan kuchayamiz. Go unda. Yo do'stlar, mana bu Ender Gamer'ni bazasi. Mana bu. Yo mana Meowl. Meowl va Swag Soda Bros. Bular bu narsalar sizlarniki bo'lishi mumkin. Shuning uchun go. Ozgina AFK yo hali emas. Yo pul kam. Endi shopga kelamiz. Bo'ldi. Ketdik do'stlar. Creecraft oldi. Endi exclusive bo'ldik. Nima bor ekan? Secret, secret, secret. Bu yerda sekretlar do'stlar. Yo'q, bizga sekret kerak emas. No, o'ldir. Bo'ldi. Endi ozgina tezlashtirib yuboramiz. Ketdik. Tezlantirish to'xtatildi do'stlar. Menga bitta bola Brotto Gialutto berdi va bu Celestian do'stlar 37 va Udindindun yo'q, mana bu Crabbo Limonetto va Swaggy Soda Lava. Yo'q do'stlar, hammasi bu mening bilmadim. Bu menga yordam berdi. Rahmat Adushi. Va bu 35 million narsa ekan. Let's go bro. Mana buni kuchaytiramiz, chunki bizga 1.77 million sekundiga beradi endi do'stlar. Yeah. Bu esa 24 million sekundiga beradi bu. Yo do'stlar, endi bir yugurib ko'ramiz endi qanday yugurar ekanman. Go. Oh yeah bro. Yeah. Yo'q, ozgina qolgandi do'stlar, semmi tutardi mana. Yo'q do'stlar, lekin shunisiga ham shukr do'stlar. Buni qaranglar do'stlar, yo-mayo, yo-mayo. Santu surprise keyin men bitta narsa olay. Oh, Meowl. Mana bu Meowl sizlarniki bo'lishi mumkin. Oh yeah, Meowlni ham qo'lga kiritdik va trade-ni boshlaymiz. Aka sizlar ham menga podpiska bo'lsanglar, xuddi dastardek Meowl va Lavaka Saturno narsalarni beraman do'stlar. O, Celestian, hammaga rahmat menga podpiska qilayotgani uchun. Mana buni qo'yamiz va Celestian 3 billion sekundiga voy rahmat, lekin rahmat. Endi biz bazamizni kuchaytirishni boshlaymiz. 5 va yo'q. Bizga ko'p kerak hali. Oh, mana. Lekin 3 qavat bo'ldi, lekin bizga ko'p qavat kerak do'stlar. Unda ketdik. Udin din din dunmasu mana bu kachiramizda void 10 million ekan va buni bir kishiga berib yuboraman. Biron kishiga berib yuboraman do'stlar. Go. Yo'q, yo'q, yo'q. Voy, yana meni tutib oldi do'stlar. Lekin men Semigacha borishni o'ylayapman va boraman ham do'stlar. Vo my yo my yo do'stlar. Swaggy Bros. Yo my yo do'stlar. Swaggy Bros 4 million, 5 million, 1 million, 1 million strawberryni alafen va 2 million mana bu karkar sahurni o'g'irlaymiz. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah bro. Yes. Endi yana ozgina tezlashtirib yuborishni emas, ozgina emas, ko'p tezlashtirib yuboramiz. Va bitta tashlayman. Menga vashim keragi yo'q. Unda boshladim. Tezlashtirish to'xtatildi va mana bu yerdan narsa olamiz degandim, lekin pul kam ekan. Oh yeah, mana. Endi любой narsa olsam bo'ladi do'stlar. Mana bu yerga kelaman. 500 ta bo'lmaydi. Shuning uchun keyinroq yana 100 million bo'ldim speed. Endi ketdik. Semi, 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 Semi. Yes, Semi. Semi ushladi do'stlar. Yo, do'stlar, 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 tabriklayman. Oh yeah. Celestian endi bizga kerak. Celestian yo'q-ku hozir. Va mana Ender Gamer ham keldi. 6 million yo'q. 2 million yo'q. Xo'p, hozircha mana buni o'g'irlab turamiz. Oh yeah bro. Chilling, chill. Masum mana bu. Yo'q, buni obunachilarga beramiz. Mana buni Event Galaxy va bunga bo'lmayapti. Do'stlar, bunga narsa qo'shib bo'lmayapti. Endi qanday qilib qo'shishni ham bilmayman, shuning uchun kerak emas, qo'shmayman. Mana bu yerda eng zo'ri qancha? 5 ta. Va endi bu yerga kirib ko'ramiz. Nechta? Oh my yo do'stlar. Va biza mana buniki zo'r ekan do'stlar, shuning uchun bunikini ozgina olib turamiz kuchayish uchun, keyin yana qaytarib beraman. Kiramiz. Hey, hey gamer, ey Ender Gamer. Menga mana bu svegi sodangni berib turdi. Kuchayish uchun. Yo, Santa surprise. Baba. Alo. Oh yeah, mana bu yerdan qo'shar ekan do'stlar. 20 yo'q. Chillin qo'yishamiz va ketdim. Oh yeah do'stlar, Sammy tutdi. Va nihoyat. Endi bizga do'stlar. Oh yeah, Celestian do'stlar. 49. Oh yeah, Celestian yutdik. Sammy. Yana Celestian bor deb o'ylayman yoki yo'q, bilmayman. 6-7 Galaxy yo'q, bizga Void kerak. Lucky Block'ni olamizmi yoki? Mana Swaggy Bros'ni olamiz. Ketdik. Endi Swaggy Bros'ni qo'shamiz. Open. Va bitta dona kerak bizga. Mana buni esa Celestianga qo'yaman. Ketdik. Endi keyingi o'yin qanday o'yin o'ynashimni kommentariyaga albatta yozib ketinglar do'stlar. Mana bu yerda eksklyuziv vloglar va eksklyuziv va mana buni o'g'irlaymiz. Necha million? Mana buni. Chuati. Va buni qo'shaman, lekin men sizlarga boshqasini olaman do'stlar. Oh yeah bro. Open. Va qaysini tushadi? Voidlar tushmasin, Celestian adminligi ham bor ekan. Go unda. Collect. Bo'ldi do'stlar. Wow. Eyyo do'stlar, sizlar bilan men Gamer bo'ldim va nihoyat mana bu narsalarni men sizlarga beraman. Agar obuna bo'lsanglar va menga to'g'ri tashinglar, men olaman albatta va sizlarga beraman. Sizlar bilan men va Ender Gamer bo'ldi. Xayr hammaga.